Assalamualaikum, assalamualaikum. 95 obunachilari, dostlar. Biz 10-uncu turga aksiya qilishga qaror etdik, dostlar. Aksiyamiz shartlari juda oddiy. Videoni o'tkazmaymiz, oxirigacha ko'ramiz, dostlar. Aksiyamiz 48 soat davom qiladi. 48 soat mobaynida siz 1500 rubllik biletni atgan 1000 rublga xarid qilishingiz mumkin, dostlar. Barchangizga omad yor bo'lsin. Qozog'istondagilar uchun, dostlar, bilet narxi 6000 tengadan. Eslatib o'taman. Aksiyamiz 48 soat davom qiladi. Xudo xolasa 10-uncu tur o'yinimizni o'tkazib, xudo xolasa inshaalloh kim yutsa ham shaxsan o'zim borib aparib topshiradigan bo'lamiz, dostlar. Barchangizga yana bir marta omad yor bo'lsin, dostlar. Eslatib o'taman. 10-uncu tur o'yinimizda bir dona BMW, bir dona Captiva, bir dona Gentra, bir dona Spark mashina va bitta Nexia 2 mashina qo'yilgan, dostlar. 10-uncu tur o'yinimizda o'sha bilet sonimiz 4990 dona. Xudo xolasa 48 soat mobaynida agar biletlarimiz hammasi barchasi sotilsa, xudo xolasa finalimizda o'tkazamiz, dostlar. Barchangizga omad yor bo'lsin, dostlar. Videoning oxirida xudo xohlasa sovg'alarning hammasi yozilgan transkripsiya chiqib keladi, dostlar. Yana bir marta barchangizga omad yor bo'lsin.